qiyin kuningizda siz ishongan do'stingiz, siz ishongan tanishingiz yoningizda bo'lmay qolishi mumkin. Ammo Alloh doim siz bilan birga. Samolyotdami, kemadami, uloqdami, yerdami, tog'dami, osmondami, suvdami, Alloh biz bilan birga. Telefoningiz ishlamaydigan joyda ham Alloh siz bilan birga bo'ladi. Set tortmaydigan joyda ham Alloh siz bilan birga bo'ladi. Batareyangiz o'tirib qolganda ham biror muammo bo'lsa darrov nima qilamiz? Telefonni olamiz va kimga chiqsam ekan deb. Qarang-da. Shu Alloh o'zing yordam ber, o'zingga tavakkal qildim, o'zing ko'mak ber deb turib qaraysizmi yo siraz telefonga qaraysizmi? Mana qayerda vapros.